Bandaning Alloh bitib turgan rizqining kamayishiga silay rahmni uzish sabab bo'ladi. Alloh bitib qo'ygan umrning qisqarishiga silay rahmni uzish sabab bo'ladi. Bandani ajalining tezlashishiga silay rahmni uzish sabab bo'ladi deb Rasululloh marhamat qilyaptilar. Abu Hamza aytadilar: Silay rahm baraka bu. Siz ishingizda baraka kirishni xohlasangiz, do'stlar, akalar, silay rahmni qiling, barakasini ko'rasiz. Silay rahm bu izzat. Qavmi qarindosh orasida izzatim oshsin desangiz, silay rahmni zo'r qiling, albatta izzatingiz oshadi. Silay rahm balolarni daf qiladi. Meni bola chaqamdan, ishimdan, ro'zg'orimdan balo ko'tarilsin desangiz, silay rahmni qiling, shikast ko'rmaysiz.